Geç gelmiştirdim. Demek bugün 13 Ağustos, haftanın Cuma günü. Baya Amsterdam Gardet Bayt'e getip geliyorduk. Kempinge joylaşıp çıkıp, masjidge barıp, namazlarda okup, avukatlanıp. Demek şimdi keçke Amsterdam'da aylanıyor ben. Bu velosipedke asalsan türkü bogan, velosiped minişimge sağlık deva tamam boladı. Çünkü bir 15 yıl ilgari yürekti, azra mazası bulmadı. Onun arkasından biraz ötkenden keyin kadli diyabet kasalligini ham tashxis qo'yishdi. Qisqasi, nima desam ekan, odam bir tushkunlikka tushganday bo'lar ekansiz, bu narsalarni eshitganingizdan keyin, lekin vrachlar tavsiyasi bilan, o'zimni fikrlarim bilan, demak, bu narsalarning hammasini davosi birinchi navbatda harakat ekanligini men anglab bildim. Endi velosipedga ilgariga ham qiziqardim, lekin kasalligidan keyin yana ham turtki bo'ldi bu narsaga velosipedga o'tirishga. Yurak xastaligini birinchi marta men o'zim bilmadim nima ekanligini, lekin kechalari mazam qochib, qaltiroqlar bosib, uyg'onib ketib, har xil vahima nimalar tushib, yurak tez-tez urib, shunaqa holatlar bo'la boshladi. Keyin vrachlarga nima qilgandan keyin murojaat qilgandan keyin ular hatto meni o'sha shifoxonaga yotqizishib davolay boshlashdi. Men endi harbiy bo'lganligim uchun harbiy gospitalga yotqizishardi. Har yiliga majburiy yotqizishardi. Yurakni davolashingiz kerak deb turib. Bir necha yil bu narsa davom etdi. Davolaganda vrachlar ham o'sha shifokorlar ham faqat shu narsaga e'tibor qilishib, meni faqat shu narsa bilan davolay boshlashdi. Bu endi davolashlari asosan dori-darmon yotqizib profilaktika qilish shunaqa holatlar bo'ldi. Lekin o'zim keyin shu nimalardan kelib chiqib, men endi juda ko'p to'g'risi aytsam o'qiyman. Har xil shu hodisalar bo'yicha, yurak xastaliklari bo'yicha har xil ma'lumotlarni internetdan olib, kitoblardan olib o'qib, o'zim ham yana shifokorlar tavsiyasini unga qo'shib, keyin asosiy narsa shu harakat ekanligini, unda ham bo'lsa ham masalan yurakka ta'sir qilmasdan sekin-sekin shu narsaga chiqish ekanligini juda yaxshi o'rganib, ana o'sha narsalarga amal qila boshladim. Bundan olganda hozir yurak xastaligini deyarli his qilmayman. Ana ro'yxatda turgan odam, masalan, necha yil ro'yxatda turgan bo'lsam, har yili o'sha gospitalga yotqizishib, faqat yurakka davo berishardi. Lekin o'sha narsalar hozir hech qaysisi yo'q. Yuragimdan hech qanaqa, nima yo'q, shikoyat yo'q. Yurakni qayerdaligini ham sezmayman, to'g'risini aytsam. Endi velosipedda har xil safarlarni qilib, shu velosipedda yurish mobaynida men juda ko'p velomarafonlar bilan qiziqa boshladim. Nafaqat O'zbekistonda bo'ladigan masalan chet ellarda bo'ladigan marafonlarda ham shulardan bittasi Parijda 1200 kilometrlik marafon bo'lishi kerak ekan. Shularga qatnashish niyati juda ham menda qiziqish uyg'otdi. Birinchidan, ikkinchidan men o'zi sayohatni juda ham yaxshi ko'raman. Doim birinchi imkoniyat bo'lgandanoq shu chiqib ketishga harakat qilaman sayohatga. Shu jumladan endi uzoq safarga sayohat qilish orzuim edi. Safar qilganda ham oddiy turistlarga o'xshab, masalan, samolyotda borib yoki avtobusda aylanish emas, shu velosipedda. Amsterdam, Niderlandiyani poytaxti. Mana sizga velosipedlar. Va mana men ura. Ura. Ey, valdan aka, qayoqda yurishana, to'g'ri. Oy. Eshitmabman, o'zimdan bu buni qoch degan ekan. Shularga hisobga olib men Yevropa safarini o'zimga reja qildimda. Mana o'tgan yili 2018-yilda Parijdan boshlab Yevropani 6tami mamlakatini aylanib keldim. Endi Yevropada o'sha Rail marshruti degan velosiped marshruti bor, men juda qiziqaman o'sha marshrutga. Faqatgina velosiped yo'lagida yurasiz. Juda bir go'zal tabiat, go'zal shaharlar. Suvni bo'yidan ketasiz, ana o'sha Rey marshrutiga tushib olib, o'sha marshrut bo'yicha Gollandiya, Germaniya, undan keyin Shvetsariyaga o'tdim, Shvetsariyadan keyin Pragaga. Mana shunday qilib deyarli 1,5 kilometrdan ziyod masofani velosipedda bosib o'tdim. Men demak velosipedda ketyapman, bir qo'limda kamera. Shu kamerani boshqa o'rnatib oladigan olmadimda, o'shani olishim kerak yoki velosipedga o'rnatib oladigan sinib qolgandi. Endi olaman, xudo xohlasa. Endi mana velosiped yo'lagimiz, yana ketaveramiz. Shu yerdan. Oh, mana qayerga chiqyapmiz biz. Eshitishib,
bitta o'zing qanaqa aylanding, qo'rqmadingmi degan savollarni ham berishadi-da. Masalan, men Yevropada yurib, shunaqa bir o'zim his qildimki, shunaqa bir tinch, insonlar ham bir-biriga muloqoti, muomalasi juda ham yaxshi. Masalan, ba'zida adashib ketib, biron joyda so'rasangiz, juda ham bir chiroyli qilib tushuntirib, xuddi olib borib qo'yadiganday darajada sizga muomala qiladi. Juda ham bir ajoyib. Yevropada kempinglar tizimi juda ham keng rivojlangan ekan. Men uni juda ham o'zim his qildim. Hozir mana 20 km masofa qoldi, xudo xolasa. Utrix shahridan ancha bo'ldi chiqib ketganimga. 1 soatcha bo'ldi, demak. Hozir kempingga ketyapman. Ikkita kemping ketma-ket. Birinchisi yaqinroq, ikkinchisi uzoqroq. Uzoqroqga mo'ljal qilib hozir kartani qo'yganman. Bizda ham shunaqa narsalar bo'lsa juda ham yaxshi bo'lardi. Ya'ni kemping deganda biz tabiati bir chiroyli, go'zal bir joyi. U yerda hamma sharoit bor. Dush, tualet, boshqa sharoitlar, oziq-ovqat ham desangiz hammasi bor. Borib o'sha yerga masalan o'zingizni palatkangizni qo'yib, bir chiroyli joy ko'rsatadi. Palatkangizni qo'yasiz, o'sha yerda tunab ketaverasiz. Xolasangiz bir kun, xolasangiz ikki kun. Keyin o'sha boyagi asosiy endi meni maqsadim sog'liqni tiklash bo'ladigan bo'lsa, shu ma'noda ham menga juda ham yaxshi ta'sir qildi. Birinchidan 1-2 kg nima deydi, vazn tashladim, bu ham sog'liqqa yaxshi. Keyin o'sha 27 kun yurgan bo'lsam, 27 kun mobaynida biron marta biron bir joyimdan shikoyat bo'lmadi. Biron joyga borib ovqatlanish masalasini ko'rish kerak endi. Kecha bitta joyda grill ko'rib qoldim. Yana chiqib qolar. Mana sizga Brussel svetofor qizil. Demak, to'xtaymiz-da, siz bilan gaplasha olamiz ozgina. Farzandlarim doim meni telefonda orqali, internet orqali xabardor bo'lib turishdi. Ham haligi ba'zi bir iqtisodiy masalalarni ham ular hal qilib, nima qilib, xavotir qilishdi. Lekin xavotirga hech qanaqa o'rin bo'lmadi. Sog'ligim juda ham yaxshi bo'ldi. Men o'zim masalan o'zimni juda ham yaxshi his qilib, biron marta bir shikoyat bo'ladigan joyi bo'lmadi. Shuna qilib aynalib keldim. Endi men o'zimni tajribamdan kelib chiqib, shuni aytamanki, umuman insonlarga, masalan erkaklarga asosan yoki ayollarga ham masalan harakat, harakat, harakat. Bizda ko'pincha nafaqaga chiqishadi, pensiyaga chiqishadi, 60 yoshdan keyin men pensiyadaman deb o'tirib olishadi. Ayniqsa mana bizning erkaklarimiz shu ko'pincha nima deydi, boyaga aytganday nafaqaga, pensiyaga chiqishib choyxonada o'tirib olishadi. Choyxonani ham qilish kerak albatta, men ham choyxonaga boraman, lekin o'shani yana nima deydi, ruschasiga aytganda kompensatsiya ham qilish kerakda harakat bilan. Shunday bir o'sha harakatlaringizni orqasidan butun nima deydi, boshqa narsalardan ham rohatlanasiz. Ovqatlanishdan ham rohatlanasiz, dam olishdan rohatlanasiz, o'tirib yoki uxlashingiz ham juda ham yaxshi bo'lib qoladi. Masalan, juda ko'pchilik uyqum yaxshi emas deb shikoyat qilishadi. Harakat qiling, ozgina yurib keling kechqurun yoki velosiped haydab keling, keyin siz uxlang, ertalabgacha shunaqa bir tiniq, bir yaxshi dam olib chiqadi, dam olib. Mana mana shunaqa nimalarni men tavsiya qilgan bo'lardim o'zimizni xalqimizga ham, insonlarga, o'rtoqlarga, ayniqsa 60dan oshgan bizga o'xshagan qariyalarga men tavsiya qilgan bo'lardim, harakat qilish kerak.